Assalomu alaykum, do'stlar. 2025-yil 30 noyabr sanasida o'zimizni dehqonchilik olib chiqyapmiz. Ko'chatlar sotuvga tayyor holda turibdi. Bu bodom ko'chatimiz 3 yoshda bo'ladi. Ekasiz, keyingi yilga hosil beradigandan bo'ladi. Bu shaftoli ko'chatlarimiz Big Ben sorti. Eng ertaki shaftolilardan biri, tuksiz, qizil bo'lib pishadi. Bu yerda Samanta anjir shaftolilarimiz mavjud. Bu ham ertaki hisoblanadi. Ufa 10-15 kun farq qiladi. Bu ham ertaki hisoblanadi. Va турецкий sortlarimiz bor, yozgi shaftolilardan. Hamma assortimentlardan bor. Shaftoli, olma, o'rik, слива, gilos, har qanday ko'chatlar bizda mavjud. Bog'laninglar, aloqaga chiqsalar, nomerlarimizni video pastga joylab qo'yamiz. Xudo xohlasa, chiroyli qilib xonadonlaringga yetkazib beramiz. Доставка larimiz bor. Do'stlar, qo'llab-quvvatlab kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Bundan-da zo'r videolar chiqarishda davom etamiz. O'zida dehqonchilik ko'chat cheklanmagan miqdorda, xudo xohlasa, chiroyli qilib uylaringga, manzillaringga yetkazib beramiz. O'rtoqlar, kanal yangi, rivoji uchun bitta поддержка qilasizlar. Sizlar uchun xizmatdamiz. E'tibor uchun hammaga rahmat. Sog', salomat bo'linglar. Ko'rishganda ko'rishguncha.